Men assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmati inspektori leytenant Haydar. Singret tadbirdamiz. Hujjatlar taqdim qilsangiz. Tex pasportdagi. Nechta qarzdorligingiz bor? To'lab yoraman, aka. Transport olsangiz vaqtinchalik. Bo'ldi, vaqtma qilmang. To'lab yoraman, aka. Qonlaringiz nima unaqa u, aka? O'rta boshliq. 5 ta muddat o'tib ketgan qarzdorligi bor. Qanaqa jarima maydon? To'lab yoraman. Ertaga to'lab olib ketasiz mashinangizni. Ya, assalom. Va alaykum assalom, palvon. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Uka jonim, mashinangiz shunda. Ana shundan ikkita ha, patpalkon. O'rta patpalkon. Bir bitta mumkin. Bu hali bo'lamiz. Yoshday hali. Hali katta davr ko'rmagan, muammolarni bilmaydi. Xullas ko'rib ko'rmaganda. Maladiz. Abu shuncha gap zaqayda o'rgansan? Ha, endi biz o'chani bolasimiz u. Ha. Bitta telefon bilan hal qilib qo'yamiz uka. Voy. Ha. Rostdan. Rostdan. Endi bitta telefon bilan jarimani to'lab qo'ysin. Ertaga mashinani chiqib kelasiz. O'tmami uka? Yosh bilan uryapsan-da. Saqali balo. Radiy bo'lib qoldingmi? Ha, endi shoshmadir. Saga yordam bermoqchi edim. O'ta tutukoni. Bunda, mashinasida. Sherim ham bor. Migalka ham bor. Ha? Sherim dedimmi? Migalka dedimmi? Allah, Allah, aldo otdi, aldo otdi. Ana! Kerim, kerim, kerim.